Amudaryo tumani madaniyat markazida tumandagi Boyovul mahalla fuqarolar yig'inining profilaktika inspektori kapitan Abay To'xtarboyev mahalla faollari oldida hisobot berdi. Hisobot uchrashuvida tegishli soha mutasaddilari, mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari, aholi vakillari ishtirok etdilar. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2017 yil 6-sentyabrdagi Ichki ishlar organlari profilaktika inspektorlarining hisobotini fuqarolar yig'inlarida eshitish tartibi to'g'risidagi nizomni tasdiqlash haqidagi buyrug'i ijrosini ta'minlash yuzasidan o'tkazilgan yig'ilishda profilaktika inspektori 2023 yil davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan hisobot berdi. Hisobotda qayd etilishicha, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Yoshlar siyosati va sport vazirligining 2023 yil 30-mart kungi qo'shma qaroriga asosan, obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida mahalla inspektori tomonidan 42 ta huquqbuzarlik sodir etish yoki undan jabrlanish ehtimoli yuqori bo'lgan shaxslar aniqlangan hamda ular bilan tushuntirish ishlari amalga oshirilgan. Mahalla beshligi bilan hamkorlikda hududda bir qancha ishlar amalga oshirilgan. Xususan hududdagi jinoyat sodir etish ehtimoli yuqori bo'lgan nuqtalar va aholiga hujum joylariga, ya'ni Qilichboy va Samarqand ko'chalari chorrahasiga, Tadbirkorlar ko'chasi bo'yida joylashgan Yusuf Eshon bobo jome masjidi yoniga yuqori sifatli video kuzatuv kameralari o'rnatilib, mahalla hududiga kirish va chiqish joylarida doimiy nazoratga olish imkoniyati yaratilgan. O'g'irlik jinoyatining oldini olish maqsadida mahalla hududida joylashgan aholiga xizmat ko'rsatuvchi 5 ta savdo-sotiq do'konlari va 2 ta qarovsiz qolgan uylar qo'riqlash xizmatiga olingan. Mahalla hududida joylashgan 16-sonli maktabda doimiy ravishda davomat va tig' tadbirlari o'tkazilib borilgan hamda mahalla hududida 140 ta huquqbuzarliklar aniqlangan. Shuningdek, huquqbuzarlik sodir etishga moyil bo'lgan, profilaktik hisobga olingan 36 nafar shaxslar bilan doimiy ravishda profilaktik ishlar amalga oshirilgan. Mahalla hududidagi 3 nafar fuqaro Respublika ruhiy kasalliklar dispanseriga joylashtirilgan va spirtli ichimlikka rujuq qo'ygan 3 nafar shaxslar Respublika narkologiya dispanseriga majburiy va ixtiyoriy ravishda davolanishga yuborilgan. Yig'ilishda profilaktika inspektori hisobotidan keyin mahalla hududida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar muhokama qilindi. Muhokamalarda huquqbuzarliklarning bir qismi tayinli ish joyiga ega bo'lmagan shaxslar tomonidan sodir etilayotganligini hisobga olgan holda eng avvalo ishsizlikka barham berish, aholini foydali mehnat bilan ko'proq band qilish lozimligi ta'kidlandi. Bu bo'yicha profilaktika inspektori bilan birga hududdagi tashkilotlar rahbarlari, tadbirkorlik subyektlari ham hamkorlikda ish olib borishlari lozimligi qayd etildi. Olib borilgan ishlar va ko'rilgan tezkor choralar natijasida 2023 yil yakuniga qadar mahalla jinoyatchilik darajasi yuqori bo'lgan qizil toifadan jinoyatchilik nisbatan kam bo'lgan sariq toifaga o'tkazilgan. Bunda albatta profilaktika inspektorining mahalla fuqarolar yig'ini mas'ullari bilan hamkorlikdagi faoliyatining ahamiyati katta. Profilaktika inspektorining hisobotini eshitish chog'ida ana shu hamkorlikni yanada mustahkamlash yuzasidan fikrlar bildirildi. Shu bilan birga yig'ilishda joylarda uchrayotgan jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olishda keng jamoatchilik bilan hamkorlikda amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi. Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidentining tegishli qaroriga va O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligining 2017 yil 6-sentyabr kungi 193 sonli buyrug'iga asosan Boyovul mahalla fuqarolar yig'ini oldida o'z hisobotimni o'qib eshittirdim. Ushbu yig'ilishda o'tgan 2023 yil 12 oy davomida amalga oshirilgan ishlar keng muhokama qilindi va 2024 yilda mahallamiz hududida jinoyatchilikning oldini olish va huquqbuzarliklarga qarshi kurashish bo'yicha manzilli chora-tadbirlar belgilab olindi. Mahallamiz hududida o'g'irlik jinoyatining oldini olish maqsadida savdo obyektlari, ijtimoiy tashkilotlar va xonadonlarni qo'riqlash pultiga ulash bo'yicha mutasaddi idoralar bilan o'zaro hamkorlik yo'lga qo'yilmoqda. Firibgarlik jinoyatlarining oldini olish maqsadida bukletlar tarqatilmoqda. 2022-2023 yillarda mana shu Boyovul mahallasida hech qanday bir jinoiy ish bo'lmadi. Og'ir tan jarohat yetkazish, huquqbuzarlik, hech qanday bir yomon jinoyatlar bo'lgani yo'q. Bunda albatta Abay Murodovichning xizmati, mehnati katta. Endi shuni ham aytib o'tishim kerakki, nafaqat Boyovul mahallasining profilaktik inspektori, butun mana shu tumanimizdagi ichki ishlar bo'limi xodimlarining xizmati katta. Mana yaqindagina
Amida tuman ichki ishlar bo'lim boshlig'i, 3-sektor rahbari xalq mana shu deputatlari tuman kengashi sessiyasida hisobot berdi. Hisobotda shunday narsani aytib o'tdiki, 2022 yilda Amida tumanida 24 ta mahalla qizil zonada bo'lsa, mana shu ichki ishlar xodimlarining sa'y harakati bilan 2023 yilda shundan 12 tasi yashil zonaga o'tkazilgan. Ya'ni hech qanday huquqbuzarliklar, jinoyatchilik ishlari bo'lmagan. Faqat 12 tasi shu qizil zonada qolgan. Qarang, 50% ga yutuqqa erishildi. Yo'llarga radarlar qo'yildi, sun'iy noteksaklar qo'yildi, yo'l belgilari qo'yildi, ko'cha ichki ko'chalarga ham yo'l belgilari qo'yildi. Shu sababli mana yo'l transport hodisasi kamaydi. Albatta, buning zamirida ichki ishlar bo'limi xodimlarining, Amudaryo tuman ichki ishlar bo'limi xodimlarining xizmati juda ham katta deb o'ylayman. Shu qadarda men Amudaryo tumani Bayol mahallasi prefektligi inspektori Abay Murodovichga bundan keyingi ishlarda omad tilayman. Xalqimizga xizmatda hech ham charchamasin. Yoshlar yurtimiz kelajagi, millat va jamiyat tayanchi. Ertangi kunimizning davomchilaridir. Mamlakatimizda yoshlar siyosati borasida olib borilayotgan ishlarning mazmun-mohiyati ham ularning ta'lim-tarbiya olishlari, odob-axloqli va sog'lom, yuksak ma'naviyatli, har tomonlama salohiyatga ega kasb egalari bo'lishlariga qaratilgan. Ularning yurtimiz ravnaqiga munosib hissa qo'sha oladigan barkamol avlod bo'lib voyaga yetishlari uchun barcha shart-sharoitlar, yetarli imkoniyatlar yaratilgan. Yurtimizda yoshlar uchun yaratilgan shart-sharoitlardan foydalanib, yutuqlarga erishayotgan, chuqur bilim olishga, hunar o'rganishga intilayotgan, bilimli va ma'naviyatli, tafakkuri va dunyoqarashi keng yoshlar talaygina. Amudaryo tumanida ham ana shunday intiluvchan, o'z iqtidori, zakovati bilan tumanimizni dunyoga tanitayotgan yoshlar ko'pchilikni tashkil qiladi. Amudaryo tumanidagi Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi tahririyatining bilimli va ma'naviyatli yoshlar bilan 3-chi Renessans sari nomli grant loyihasini amalga oshirish orqali mana shunday yurtga munosib, komil insonlar bo'lib voyaga yetayotgan yoshlarni ko'rsatish orqali ularning safini yanada kengaytirish maqsad qilingan. Grant loyihasi ish rejasiga muvofiq ayni paytda Qanglo ovulidagi 29-chi sonli maktabda tahsil olib, kelajakda yetuk insonlar, kelajak bunyodkorlari, yurt tayanchi bo'lishni maqsad qilib, a'lo baholarga o'qiyotgan o'quvchilar haqida lavha tayyorlash uchun ta'lim maskaniga tashrif buyurdik. 4-chi sektor hududida joylashgan ushbu maktab 330 o'ringa mo'ljallangan bo'lib, hozirgi kunda 405 nafar o'quvchiga 46 nafar o'qituvchi tomonidan ta'lim tarbiya berilmoqda. Maktab binosi 2008 yilda yangidan qurilgan bo'lib, o'quvchilarning sifatli ta'lim olishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. O'quv muassasasida fan kabinetlari, informatika fan xonasi, faollar va sport zallari, oshxona mavjud. Ta'lim samaradorligini oshirishga alohida e'tibor qaratilayotgan ushbu ta'lim maskanini o'tgan o'quv yilida bitirgan 14 nafar bitiruvchi o'quvchilardan 10 nafari oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishga muvaffaq bo'lishdi va maktab 93.3% bilan yashil toifaga kiritildi. Maktabning a'lochi o'quvchilardan biri bo'lgan Madina Qushmuradova hozir 9-chi sinfda tahsil olmoqda. Matariyob mahallasida 2009 yilda tug'ilgan Madina oilada katta farzand. Ota-onasi farzandlarining komil insonlar bo'lib voyaga yetishlari uchun alohida e'tibor qaratishganidan Madinaning bilim olishga qiziqishi katta. Hozir u fanlarni yaxshi o'zlashtirish bilan birga rus va ingliz tillarini mustaqil o'rganmoqda. Shu bilan birga matematika, ingliz tili, biologiya, kimyo fanlardan maktabda tashkil etilgan to'garaklarga qatnashmoqda. Madina 2022-2023 o'quv yilida Al-Xorazmiy olimpiadasida tuman bosqichida biologiya fanidan qatnashib, birinchi o'rinni egallashga muvaffaq bo'ldi. Ushbu olimpiadaning Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida ham muvaffaqiyatli ishtirok etib, o'z iqtidorini sinovdan o'tkazdi. O'tgan 2023-2024 o'quv yilida ham biologiya fanidan olimpiadaning tuman bosqichida faxrli birinchi o'rinni egalladi va Qoraqalpog'iston bosqichida qatnashdi. Shu maktabning 10-chi sinf o'quvchisi Mohinur Shomurodova ham faol va bilimdon o'quvchilardan biri. Qanglo ovulida ziyoli oilada tug'ilgan Mohinurning ota-onasi ta'lim sohasida faoliyat ko'rsatishadi.
Yosh avlod ta'lim tarbiyasiga o'z hissalarini qo'shib kelayotgan bu fidoi insonlar oilada farzandlarining chuqur bilim olishlariga, kitobxonlikka qiziqtirishgani samarali natijalar bermoqda. Barcha fanlarni chuqur o'zlashtirishga, bilim asoslarini mukammal bilib olishga intilayotgan Mohinur maktabda matematika, ingliz tili, biologiya fanlaridan to'garaklarga qatnashadi. U 2022-2023 o'quv yilida fanlar olimpiadasining tuman bosqichida biologiya fanidan 3-chi o'rinni egallab, Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida muvaffaqiyatli ishtirok etdi. Joriy 2023-2024 o'quv yilida ham biologiya fanidan tuman bosqichida faxrli 2-chi o'rinni egalladi. Va Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida o'z bilimini sinovdan o'tkazdi. Shuningdek, tumanimizda bo'lib o'tgan Zakovat intellektual o'yinida faol ishtirok etib, bilimdonligi, zukkoligi bilan e'tibor qozondi. Jamoa ushbu o'yinda 1-chi o'rinni egallab, tuman g'olibi bo'ldi va Qoraqalpog'iston Respublikasida eng kuchli 10 jamoa qatoridan joy oldi. Maktabning 11 sınıf o'quvchisi Jahongir Yendirboyev ham a'lo baholarga o'qib, faolligi bilan tengdoshlariga namuna bo'lib kelmoqda. Oilada kitobxonlikka va ilm olishga e'tibor kuchli bo'lgani sababli Jahongirning opalari hozirgi kunda oliy ta'lim muassasalarida tahsil olishmoqda. Biri Nukus davlat pedagogika instituti, biri Nukus davlat tibbiyot instituti talabalari bo'lgan opalarga havas qilgan Jahongir ham oliygohda tahsilni davom ettirishni maqsad qilgan. Ushbu ezgu maqsadini ro'yobga chiqarish uchun darslardan tashqari paytda matematika, tarix, ingliz tili va informatika to'garaklarida o'z bilimini oshirmoqda. U 2023-2024 o'quv yilida fanlar olimpiadasida informatika fanidan tumanda faxrli 3-chi o'rinni egalladi. Undan tashqari Zakovat intellektual o'yinida tumanda 1-chi o'rinni egallab, Qoraqalpog'iston Respublikasida ham ishtirok etdi va eng kuchli 10 jamoa qatoridan joy oldi. Maktabning faol o'quvchilaridan biri bo'lgan Sevinch Sultonmurodova ham bobosi Sultonmurod Avizimbetov kabi o'qituvchi bo'lishni maqsad qilgan. Barcha fanlarni a'lo darajada o'zlashtirib kelayotgani, darslarda va jamoat ishlarida faol bo'lgani uchun uni o'qituvchilari doim barchaga o'rnak qilib ko'rsatadi. Sevinchoy ayniqsa matematika, fizika va geografiya fanlariga juda qiziqadi va ushbu fanlardan to'garaklarga qatnashadi. O'z iqtidorini sinab 2023-2024 o'quv yilida fanlar olimpiadasining tuman bosqichida matematika fanidan qatnashdi va faxrli 2-chi o'rinni egalladi. Yoshlar kelajak bunyodkori, ertangi kunimiz egalaridir. Shu bois yurtimizda yoshlar ta'lim tarbiyasi ularning hayotda barkamol shaxs sifatida kamol topishi uchun zarur shart-sharoit va imkoniyatlar yaratilgan. Qanglalik yoshlar ham kelajak bunyodkori, yurt tayanchi bo'lishni kelgusida mamlakatimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shishni maqsad qilib, maktabda ustozlardan ilm sirlarini mukammal o'rganishga intilishmoqda. 29 sonli maktabda 401 ta o'quvchiga 44 nafar pedagog xodimlarimiz ta'lim tarbiya berib kelmoqda. Shundan 8 ta o'qituvchimiz oliy toifali, 11 ta o'quvchimiz 1-chi toifali, 12 ta o'qituvchimiz 2-chi toifali va 13 nafar o'qituvchimiz mutaxassis toifali o'qituvchilar faoliyat olib kelmoqda. Shu 44 ta o'qituvchimizdan 6 tasi hozirgi kunda milliy va xalqaro sertifikatlarni qo'lga kiritib, 20%dan 80%gacha bo'lgan ustamalarni olib kelmoqda. 29 sonli maktabimizda sport va fan to'garaklar juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Shu sababli 2022-2023 o'quv yilida maktabimizni 14 nafar o'quvchi bitirib, shundan 11 nafari oliy o'quv yurtlari talabalari bo'ldi. 2023-2024 o'quv yili oktyabr-noyabr oylarida bo'lib o'tgan fanlar olimpiadasida o'quvchilarimiz munosib qatnashib, shundan 6 nafar o'quvchimiz 9 sinfdan Qo'shmurat va Madina, 10 sinfdan Shamurat va Mohinurlar biologiya fanlaridan 1-2 o'rinlarni egalladi. 10 sinf Jumomurod Shaxchaxon, 11 sinfdan Sultonmurod va Sevinchlar matematika fanidan munosib 1-2 o'rinlarni egalladi. 10 sinfdan Xudoybergenov, Xursand va Yendirboyev Jahongirlar informatika fanidan 1-2 o'rinlarni egallab, Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida munosib qatnashib keldilar. Maktabimizda kurash va dzyudo sport to'garaklari faoliyati juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bir qancha o'quvchilarimiz tuman birinchiliklarida 1-chi o'rinni egallab keldi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, O'zbekiston Respublikasi bosqichlarida munosib qatnashib keldi.
Şundan iki tane okuçumuz Kudaybergenov Javohir ve Jollibayev Samandarlar, Ümit Nihallar Qoraqalpog'iston Respublikası bosqichida birinci ve ikinci oranlarını egallab keldi. 29 sonlu mektep direktörü Sapar Bahram Kudaybergenov.